Nikohning shariatimizga kiritilish hikmatlari. Birinchisi, nikoh orqali erkak va ayolning iffatini saqlash. Mana yuqorida zikr qilingan fazilatga muvofiq bo'lgan fikrlar. İkincisi, inson naslini inqirozga uchrab yo'q bo'lib ketishidan himoya qilish deydilar. Biz bilamiz, faqat o'sha oila qurishdan maqsad naslimizni qoldirishmas ekanda, o'sha to'g'ri o'zini yo'qlashga keladigan nasllarimiz bo'ladi. Siz bilamiz. Mana shu nasllarga ham manfaatli bo'lgan iffat, ibo, hayo, ilm, odob, xulq mana shu bir fazilatlarni qoldirishlik bo'ladi siz bilan bizning vazifamiz. Va siz bilan bizdan qolgan eng katta meros ham mana shu hikmat bo'ladi azizlar. Ana jami bu narsalarga ham jiddiy e'tibor qilmoqligimiz kerak. Pok nasl nasabni boqiy qolishi va muhofaza qilinishi. Mana shu naslimizni o'zimizni insoniyatchiligimizni pok holatda ushlab turishligimiz ham talab qiladi. Arzu duroq mafiyat ishlariga siz bilan bizdan qoladigan zurriyotlar aralashib qolmasin. Yoki mana shu duroq ishlarni qilib qo'ymasin. Mana shu narsalarga ham e'tibor bermoqimiz kerak. Jamiyatning asosi bo'lgan oilani barpo qilish va qodir bo'lgan paytida nikohlanishlik kerak. Beshinchisi, oila va jamiyat a'zolari orasida o'zaro yaxshi aloqalarni o'rnatish va ularni rivojlantirish. Doim oilada siz bilan biz otalar, onalar ibrat bo'laylik, namuna bo'laylik. Oilalarimizda farzandlarimiz siz bilan bizni og'zimizdan chiqadigan yomon gaplarni eshitmasin. So'kinish bo'lsin, yoki behayo gaplar bo'lsin, behayo qiliqlar bo'lsin. Mana shu oilaviy narsalarni farzandlarimiz oldida qilmaylik. Ularga doim odob, xulq ularni ham o'rgatish kerak. Ular bilan faqat hamma kim o'tirsin degan narsa yo'q. Ularga kayfiyatni ko'tarishimiz kerak. O'sha hammasini o'z o'rnida mukammal bajarmoqligimiz siz bilan kerak. Farz kifoya.